Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, yaxshimisizlar? Dollar kurslarini ko'rib o'tamiz. Bugun 9-yanvarga o'tar kechasi, mana tungi soat 1lar atrofi chita vaqti bilan dollar kurslarimizda unchalik o'zgarish yo'q. Kechagi videoda aytib o'tganimdek, ozgina ko'tarilish bo'ladi degandim. Ozgina ko'tarilish bo'ldi jo'natish kurslarida. Hozir mana Markaziy bank ko'rsatkichi 90977 ni ko'rsatib turibdi. 1000 dollarimiz 90000 91000 rubl atrofida. O'zbekiston so'miga ham ko'rib o'tamiz. Xo'p, rublni O'zbekiston so'miga hisoblab ko'ryapmiz. 10000 rublimiz 1,358,000 so'm O'zbekiston so'miga to'g'ri kelyapti. Ha, Qirg'iziston so'miga ham nisbatan ko'ramiz. Mana bu ko'rib turganingiz 10000 rublimiz 9790 Qirg'iziston so'miga to'g'ri kelib turibdi. Buni aytib o'tganmiz, Qirg'iziston so'miga nisbatan tengma-teng holatga keladi deganmiz, mana ozgina qoldi tenglashishiga. Endi esa Tojikiston somonisini ham so'raganlar bor, uni ham bir ko'rib o'tamiz. Xo'p, mana Tojikiston somonisi 10000 rublimiz 1203 somoniyaga to'g'ri kelyapti. Endi esa do'stlar, grafik bo'yicha ham ko'rib o'tamiz, dollar rubl kursida qanday o'zgarishlar bo'ladi. Grafik ko'radigan bo'lsak, mana ozgina ko'tarilish bo'ldi. Kecha videoda aytib o'tdim, ozgina ko'tarilish bo'ladi degandim. Men kichkina raqamlarda bo'ldi bu ko'tarilish. Keyin esa mana hozir seshanba kuniga o'tdik, 9-yanvarga o'tdik. Yana sekinlik bilan ozgina tushish bo'ldi. Mana shunday davom etadigan bo'lsa, tushish ehtimoli tezlashadi. Endi esa hozirda ba'zi ekspertlar bor. Ekspertlar aytayapti, 89 ga tushish ehtimoli bor deyishmoqda. Endi esa hozir jo'natish kurslari 94, 93 ba'zi bir prolojeniyalarda. Rossiyadan turib dollar yubormoqchi bo'lganlar uchun tavsiya qiladigan programmamiz bor. Mana bu programma. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store'ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Xo'p, kommentariyaga tushasiz, kommentariyada silkasini qoldiraman. Hozircha yangiligimiz mana shulardan iborat do'stlar. Dollar rubl kursini kuzatishda davom etamiz birgalikda. Videoga like bosib qo'ying, do'stlaringiz bilan ulashib qo'ying. Hammaga rahmat.